assalomu alaykum. Video qachon chiqadi deb meni kutib o'tirgan assal kuzatuvchilarim. Bugungi videoda makiyaj, uborkalar, har xil retseptlar, umumiy aytib qo'yadigan bo'lsam, sizlar so'ragan, sizlar yaxshi ko'radigan ko'p narsalar bu videoda mavjud. Tomosha qilinglar. Qosh uchun qoshingizga nima qilasiz deb ko'pchilik qizlar so'rashgan. Birinchi mamnaqa fiksator oldim mana. Ko'rinadigan bo'lsa, umuman ishlamadi. Ob yurmaylar mana shunaqa ichiga hozir endi rang bo'lib qolgan, oppoq bo'ladi. Keyin mana bunisidan ishlatib ko'rdim. Bu bunga qaraganda ancha yaxshiroq, lekin oxiri mamnaqa fiksatorda gelda to'xtadim. Styling soap deb yozilgan. Oddiy 15 ml, mana bular 30 ml, 35 ml, lekin qoshi yaxshi ko'tarmaydi. Hozir mana surtmaganman, eshitaman, surtib ko'rsataman. Buni ozgina namlab olib, keyin mamda ishqab qoshga suriladi, ko'tarib chiqiladi. Laminirovni qoshni effektini beradi. Yaxshilab tarab chiroyli qilib chiqarsa, qoshingizga nima surasiz deb ko'pla so'ragan uchun alohida aytib o'tibman. Kimga yoqmasa mamnaqa tikka qosh bunday qilib yotqizib chiqsa ham bo'ladi. Yana lekin sal-sal tikka-tikka bo'lgan qo'shchalarni yaxshi ko'raman. Tegiga hech qanaqa qalam, hech qanaqa ten qo'ymadim. Qoshim bo'yalmagan hozir. Oxirgi vaqtlar shunaqa qosh yo'qibdi. Avval ten bilan yoki qalam bilan sal-sal bo'yab qo'yardim. Agar ko'zga och rangdagi tenlarni qo'ymoqchi bo'lsangiz, tegidan mamnaqa oqroq ranglar qo'yib olganingiz yaxshi bo'ladi. Chunki yaxshi ko'rsatib beradi. Men nima ishlatibman hozir tenni o'rniga? Rumiyana ishlatsangiz ham bo'ladi bemalol. Rozvi ten olishim kerak. Nimagadir rozvi ranglar yoqyapti hozir menga. Qaranglar, e'tibor beringlar, faqat tepasiga qo'yibman mana. Ko'zimni ustiga qo'ymayapman, faqat tepasiga ten qo'yibman. Mana shu rumiyanada. Shunaqa makiyaj chiqdi menga yoqyapti. E'tibor bergan bo'lsalaring, ko'pincha videoda sochlarim mana shunaqa holatda chiqadi. Bunaqa holatda chiqqan sababi o'rab-o'rab chiroyli jingali soch hosil bo'ladi. Men yuvganimdan keyin ko'pincha shunaqa qilib qo'yaman. O'shaning uchun nimaga doim bunaqa qilib yurar ekan deb o'ylasalaring agar. Endi men nima qo'yibman? Highlighter. Highlighterni ham ten sifatida ko'zimni ustiga qo'yibman. Hozir mana shu bo'yanishimmi, mana kundalik bo'yanishim deb olsalaring bo'ladi. Chunki har kuni agar bo'yangim kelsa, mana shunaqa oddiygina tez bo'yanib olaman. Ko'p vaqt sarflamayman. Bir joyga ketadigan bo'lsam, qanaqadir bayram yoki to'ylar bo'lsa, yaxshilab bemalol bo'yanishim mumkin, lekin kundaligiga tez-tez bo'yanib olaman. Bu degani men har kuni
Albatta bo'yanaman degani emas. Chunki ba'zan bo'yanmasdan ham videolarga chiqqan kunlarimni ko'rgansizlar. Xullas qaysi biri yoqsa o'shanasini qilaman. Ko'p so'ralganda o'zingiz makiyaj qiling deb, chunki men makiyaj haqida video qo'yganimda o'zingiz qilsangiz o'zingizga yarashadi deb juda ko'plar yozgandi. Bu albatta kundalik makiyaj, no baribir ham fikrlaringizni qoldiringlar. Nima deb o'ylaysizlar makiyaj haqida? Hozir makiyajni tugatib, keyin uy ishlariga o'taman. Uy ishlari juda ham ko'p bugun. Hamma joyini tozalashim kerak. Ham muzlatgichimni tozalashim kerak. Kir yuvishim kerak. Xullas ishlar juda ham ko'p. Maza qilib tomosha qilasizlar degan umiddaman, chunki uborka videolar qo'yinglar deb juda ham ko'pchilik so'raydi. Makiyaj qo'ying deb. Faqat sizlarni o'qib, sizlar so'ragan narsalarni ko'proq qo'yishga, sizlar bergan savollarga javob berishga harakat qilgim keladi. Shuning uchun albatta fikrlaringizni, savollaringizni, tilaklaringizni qoldiringlar. Bo'yanib bo'lganimdan keyin birinchi bo'lib nonushta tayyorlashga urindim. Kecha sut ob kelgandilar, pishirib qo'ygandim va mana rosa ham ko'p qaymoq chiqibdi. Qaymoqlarini men o'zim yedim. Qaymoqni yaxshi ko'raman, chunki o'g'lim sutda qaymoq bo'lsa yomon ko'radi. Shuning uchun mazza qilib non botirib yivaldim va boshqalarga sut isitib berdim. Darasi ko'chasmi? Bir kunda inson 1,5 litrdan ziyod toza suv ichish kerak. Men ertalab limonli suv ichishni odat qilganman. Xo'sh, endi navbat uborkaga. Mana qo'limda e'tibor beradigan bo'lsalaring, gaz yuvadigan sredstvo. Buni faqatgina gaz uchun emas, bemalol vannalarni, rakvinalarni, hattoki unitazlarni yuvish uchun ham ishlatsalaring bo'ladi. Men mana shaxsan ishlatib ko'rib, sizlarga shunaqa oson lifhakni aytib o'tib ketyapman. Shoshib turganimda shunda sepib, sразу artib yuvib tashlayman. Juda tez toza bo'ladi, tez effekt beradi. Ko'p vaqtingizni olmaydi. Har xil shotka, simsetkalar shart bo'lmaydi. Yana oyna yuvishga juda ham shoshayotgan bo'lsam, hojatxona qog'ozini sal namlab, artib tashlayman. Bir zumda yaraqlagan oyna sizga tayyor bo'ladi. Bu ham shoshadigan vaqtingiz juda qo'l keladi. Mana shu hojatxona qog'ozi bilan yana jumriklarni ham artib qo'ysiz, juda ham yaraqlab turadi. Albatta, har doim bu narsani ushlab turish qiyin, lekin men har 3-4 kunda bunga vaqt ajrataman. Shu o'rinda siz tarafdan qanaqa tozalash vositalarini ishlatasiz deb kelgan savolga javob berib o'taman. Oyna yuvish uchun mana bunaqa oddiy kristal sepadigan vosita va Domestos ishlatishni yaxshi ko'raman. Buni hamma joyga solaman. Polartkanda ham, Unitaz, Rakvina, o'sha dushovoylarni yuvadigan vaqtda ham e'tibor beringlar. Ubivayet mikrobi deb yozilgan, mikroblarni o'ldiradi va azilet gaz uchun, lekin uni ham yuqorida aytib o'tganimdek boshqa narsalarga ham ishlataman. Va mana hozir biz xursand bo'lib o'tiribmiz, chunki bizga aytmasdan turmush o'rtog'im basseyn olib kelibdilar. Bu bizning 3-chi basseynimiz. Birinchi basseynimiz 7 yil oldin mana shu Imenna Intex firmasini bundan sal kichkinarog'ini olgandik. Keyin turburchi basseynimiz bor edi. Avvalgi videolarda ko'rgan bo'lsiz. Biz hozir basseynda o'chibmiz. Bu bizning eski basseynimiz. Teshilgani uchun buni boshqa qo'yalmadik. Mana bu yangi basseynimiz. Hozir ochib ko'ramiz. Çıkarken. Mana ochib, yarmigacha suvga to'ldirdik, hali yana to'libdi. Yozda bassen bilan tarvuz, bu mazza degani. Hali qish kelsa shunaqa kunlarni sog'inib o'tiramiz. Shuning uchun yozni bor tarovatidan foydalanib, oila davrasida haqiqiy yoz oylarimizni o'tkazyapmiz.
Bugun kuni bilan rosa ko'p ishlar qildim. Shipirib, hamma joyda pollarini artib, ovqat qildim, idishlarni yuvdim. Tonna idishlar. Hamma joylarni tozaladim. Endi bitta xolodilnik qoldi. Xolodilnik ochsam qo'rqib ketasizlar, juda ham bardak. Hozir top toza qilib tozalab bu ishimni ham tugataman. Xolodilnik tozalash uchun ozgina uksuz va idish yuvish gelidan solib foydalanaman, chunki bu xolodilnik ichidagi barcha yoqimsiz hidlardan xalos qiladi va xolodilnikni uzoq vaqtgacha toza saqlashga yordam beradi. Mana bu kir holati tozalashga kirishdim. Hamma muzlatgichdan chiqargan narsalarimni chiroyli qilib joylashtirib, joy-joyiga qo'yibman. Shu o'rinda bitta narsani aytmoqchiman sizlarga. Ko'pincha insonlar hamma narsa gunoh, o'tirishing ham gunoh, turishing ham gunoh deyishadi, to'g'rimi? Shunaqa gaplarni juda ham ko'p eshitganmiz. Lekin aslida o'ylab qarasam, ayolni uyida qiladigan arzimagan turmush o'rtog'iga xizmati, farzandiga qiladigan xizmati bu savob hisoblanar ekan. Turib nonushta tayyorlab, oila a'zolaringizning kirlarini yuvib, uy joylarni tartibga keltirib, saramjon, sarishta qilib qo'yish bu oddiy ish, hech qanaqa ish emas. Bundan ham muhim ishlar bor-ku hayotda degan fikr hosil bo'lganmanda. Avvallari keyin o'ylab qarasam, mana shu kichkina ishlar ham juda katta yaxshi ishlar ekan aslida. Bu hammasi savob qilinadigan ishlar. Shuning uchun agar ish qiladiganingizda charchasiz, bu men juda ham katta savob ishlar qilyapman deb aytib, shu ishlarni qilsangiz o'zingizdan mazza qilasiz. Har bitta ishim savob ekan. Bitta piyolani
Xontaxtadan boshqa joyga olib qo'yishingizam savobligini his qilib shushlarni qilsiz, mazza qilasiz, yuragingiz yashnaydi, chunki men kerakli inson ekanman. Bitta shu arzimagan ishlarim ham shunaqa savob ekan degan narsa hosil bo'lsa, qiladigan ishingiz o'zingizga yoqadi, mazza qilib qilasiz. Uydagi muhit, uyning garmoniyasi uchun ayol javobgar degan narsani eshitganman. Shuning uchun hamma joyimizni tartibga keltirib, go'zal qilib qo'ysak, bundan ayol kishi energiya oladi. Turmush o'rtog'im magazindan sut olib kelgan ekan. Achigan chiqdi, achigan bo'lsa ham tvorog qilib oldim-da. Kechki ovqatga guruch qaynatib qo'ygandim. Ko'pchilik noodatiy ovqatlar qiling, bir xil narsa qilib zerkamiz bir xil ovqatdan. Mana sizlarga osongina guruchni qaynatib, sizlar ham shunaqa qilmoqchi bo'lsalaring, qo'llaringni namlab-namlab, yaxshilab yumaloqlaysizlar guruchni. Namlamasangiz yaxshi chiqmaydi. Keyin tuxumga kurkuma bo'lsa soling, tuz solib yaxshilab aralashtirib, mana shu tuxumga bulab olib, guruch yumaloqlarini qozonga solib dimlab qo'ysiz bo'ladi. Bolalar uchun ham umuman mazzali, yengilgina kechki ovqat yoniga tovuq yoki biror nima pishirsangiz ham bo'ladi. Buni xuddi garnirda tortsangiz ham mazza qilib yeysizlar. Qizlar, men sizlardan juda ham xursandman. Haqiqatan chin dildan meni poddershka qiladiganlaring ko'rinib turibdi. Layklar, kommentariyalar har safar aytaman. Kanalimni rivojlantirishimda sizlarni o'rinlaring alohida. Shuning uchun bu safar ham hech nimani ayamaysizlardan umiddaman. Inshaalloh mana shu kanalimda yaxshi natijalarga erishib borsam, sizlar so'raydigan videolar ham ko'payadi, sifati yaxshilanadi. Buning uchun yordamingizni ayamaysiz. Judayam minnatdorman, rahmat qizlajonlar. Yuvib quritilgan kirlarni hidini yaxshi ko'raman judayam. Yoqimli hid keladi. Hamma joyni saramjon sarishta qilib taxlab qo'ydim. Xolodilnikni ko'rsatish ismidan chiqibdi. Men muzlatgichini tozalaganim yo'q. Mana bunaqa ahvolda turibdi. Muzqaymoqni turmush o'rtog'im yaxshi ko'radi, shuning uchun ko'p xarid qiladi va pastki qavatini ko'rsatsam, bu yer mana anchagina toza. Yuqoridagi tarelkada tvorog turibdi, mana bo'ya tayyorlagan va boshqa oziq-ovqatlarimizni mana shu holatda tartib bilan qo'yib chiqdim. Qilgan ishimdan ko'nglim to'ldi. Juda ham bugun ko'p ish qildim. Sizlarga ham yoqqandir. Endi kechqurun men albatta yuzimni tozalab, men charchasam ham vaqt ajrataman. Yuzimni penka bilan yuvishga yoki makiyaj bo'lsa makiyajini tozalashga. Hozir sizlarga men yangi olgan penkamni ko'rsataman, chunki eskisi menda tugash arafasida juda ham kam qolgan tegida. Eski mana bu yangi penkam. Ko'ryapsiz, ish qiladigan shotkachasi ham bor. Men shuning uchun juda ham yaxshi ko'rdim buni. Eski penkamni ko'rsatgandim. Faberlikdan bu 70 mingdan ziyodroq, a yangisi esa 35 mingga berishdi. Keyin yana natijalarni aytaman. Men yuzimga qanaqa yoqdimi, yoqmadimi? Hozir endigina ishlatishni boshladim. Ertasi kuni kechagi tvorogdan qolgan zardobdan mana bunaqa muazzali kartoshkadan pirojki pishirdim va yoniga sous tayyorlayapman. Bugungi video ham sizlarga yoqqaniga ishonaman. Keyingi videolarda yana ko'rishguncha ulkan muhabbat bilan sizning Feruza.